sport haqida. Sportga qarshi odamlar ham albatta bor bo'lsa kerak oramizda. Hamma o'zini ham, farzandini ham sog', epchil, jismonan baquvvat, kasal bo'lmagan, quvvatli bo'lishini xohlaydi. Ammo hamma ham mana shu narsaga kerak ishni qiladimi, yo'qmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musulmonlarni jismonan sog'lom, quvvatli bo'lishga qattiq haris bo'lganlar. Mana bir qancha hadislarni ko'rib chiqamiz. Aqli bor odam xulosa chiqarib olaveradi. Rasululloh har tomonlama mukammal inson bo'lgan. Jismoniy, badaniy quvvat haqida ham. Imom Ahmad va Abu Davudlardan keltirilgan hadis, Oysha onamiz aytadilar. Rasululloh men bilan musobaqalashgan edilar, men uzoqdan o'zib ketdim. Chunki 50 dan o'tgan paytda Oysha onamiz uylangan Rasululloh. Shu ayolini ko'rini uchun safardan kelayotganda, sizlar ketib turaveringlar deb turib, qo'shimda yoki hamrohlarini musobaqa o'ynagan yugurib. 53 ga kirgan erkak yosh ayoli bilan o'zib ketdim deydi. Keyin vaqt o'tdi deydi Oysha onamiz. Menga sal go'sh bitgandan keyin Rasululloh o'zib ketdi. Bu haligi bilan birobir deb qo'ydi. Sportmi bu? Yana kim bilan? Ayoli bilanmi? Ayrim odamlar aytadi, sport bilan deydi shug'ullanishlik odamni viqoriga, haybatiga, bizning tilda avtoritetiga to'g'ri kelmaydi. Yugurib yurishni tasavvur qil, domlani deydi. Rasululloh ayoli bilan yuguryaptimi? Bu kishini g'ururiga, haybatiga, salobatiga, avtoritetiga putur yetkazmas ekan. Chunki odamlarning nazarida qoraka degan yoki musulmon degan umuman sport bilan shug'ullanmaydigan, doim spos, sparishda biroz so'ysa ham indamay ketaveradigan, shu eshitib turadigan odam tushunishadi. Mana hadislarda o'qiymiz, xulosa olinglar. Chunki bizga ana shu dinsizlik davrida dindorlarni shunaqa deb tushuntirib qo'ygan miyamizga. Qayerga bo'lsa qulluq qilgan, hali biroz so'ysa ham indamay ketaveradigan, unaqa emas. Unaqa emas. Ulamolar aytishadi, Oysha onamizni mana shu aytgan hadisida yugurib musobaqa qilishi payg'ambarimiz. Mahram bo'lgan erkak va ayollar o'rtasida musobaqa o'tkazish mumkinligiga dalil bo'ladi va bu narsa kishini viqoriga, sharafiga, ilmiga, fazliga, yoshining ulug'ligiga nomunosib degan so'zni noto'g'rilikni ko'rsatib beradi. Rasulullohning manzilatidan kimning manzilati baland? Rasululloh sport bilan shug'ullangan ekan. Yana ayoli bilan musobaqa qilgan ekan birodar. Ming afsus bo'lsinki birodarlar, ko'pchilik musulmonlar xususan payg'ambarimizning sunnatini qilyapman deb da'vo qilayotganlar bu narsalarni bilmaydi. Sunnatga amal qilyapman deydi, o'zi qarasangiz aynan sunnatni tark qilayotgan bo'ladi. Demak, bu narsa bizning viqorimizga, sharafimizga, ilmimizga, yoshimizga nima qilmas ekan? Zarar qilmas ekan. Imom Muslim va Imom Ahmaddan keltirilgan hadis. Sahobalar payg'ambarimiz bilan ana shu safarlarning birida qaytib kelishar ekan, Ansorlardan bir kishi, hech qachon yengilmagan kishi, men bilan Madinaga birinchi yetib borishlikda musobaqa qiladigan odam bormi dedi. Bu odam biror marta yengilmagan odam edi. Demak, bu musobaqa bo'lib turgan va doim bu odam yutib turgan. Rasulullohning sahobalari sport musobaqasi bilan shug'ullangan. Shunda Salamat ibn Akva roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, ota-onam fido bo'lsin sizga. Menga ruxsat bering, men yugurishim odam bilan." dedi. Otdan tez yugurgan deyiladi Salomat ibn Akva roziyallohu anhu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xohishingiz bo'lsa mayli dedi. Salom aytadi, boyagi odamdan o'zib ketdim dedi. Sport musobaqa bo'lishini payg'ambarimiz nima qilyapti? Yo'lini beryapti. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.